Bugun biz sizlarga tayyorlagan video roligimizda ayollar organizmi erkaklar organizmiga qaraganda kuchliroq ekanligini isbotlovchi 10 ta faktni ko'rsatib o'tamiz. Ko'pchilik erkaklarni ayollarga nisbatan kuchliroq deb hisoblashadi. Ammo tadqiqotlar natijasi shuni ko'rsatadiki, aslida ayollarning organizmi erkaklarga nisbatan ancha kuchli ekanligini isbotladi. Bu fikrlarimizga e'tirozingiz bo'lsa marhamat. Hozirgi ko'rsatadigan lavhalarimizda bularni sanab o'tamiz. Birinchi, ayollarning funksional miya tuzilishi erkaklarnikiga qaraganda kichik bo'lishiga qaramasdan, bir vaqtning o'zida erkaklarnikiga nisbatan ko'proq ish bajara olishi bilan kuchliroq hisoblanadi. Erkaklarning miya hujayrasining soni jihatidan ayollarnikiga qaraganda 4 milliondan ko'p, lekin test natijalari miya faoliyatining ayollarda erkaklarnikidan 3% yaxshiroq ishlashini ko'rsatib berdi. Chunki ayollarning o'ng va chap miya yarim sharlarini bog'lab turuvchi qadoqsimon tanasi erkaklarnikiga nisbatan ko'proq yaxshi rivojlangan bo'ladi. Shuning uchun ayollarimiz bir vaqtning o'zida bir nechta vazifalarni bemalol bajara olishadi. Masalan, uy yig'ishtirish, ovqat qilish va boshqalar. Erkaklar esa bir vaqt oralig'ida faqat bitta vazifani bajara olishadi. Ya'ni bir ish bilan qattiq band bo'lishganidan atrofdagi bo'layotgan boshqa hodisalarga be'tibor bo'lishadi. Ikkinchi, ayollarning tana tuzilishi tabiatan egiluvchanligi juda yuqori. Bu egiluvchanlik genetik omillarga bog'liq ekanligi aniqlangan. Ya'ni ayollar mushak tizimida elastik tolalar kollagen tolalarga nisbatan ko'p bo'ladi va elastik tolalarning ko'p bo'lishi gialuronidaza ko'proq ishlab chiqarish bilan bog'liqdir. Bu esa o'z navbatida ayollar tanasining erkaklarnikiga nisbatan ancha egiluvchan bo'lishini ta'minlaydi. 3. Ayollarning immuniteti juda yaxshi. Odatda ayollarimiz zaif hisoblanadi, lekin ayollarning immuniteti erkaklarnikidan kuchliroqdir. Ya'ni bu holat ayollarda 2 X xromosomasi borligi bilan bog'liqdir. Ayollarda 2 X xromosomasining bo'lishi immunitet sistemasini kuchli qiladi va onkologik kasalliklar kelib chiqish faktorlarini pasaytiradi. Ayollarda estrogen gormoni yallig'lanish oldini olib, undan tashqari har xil immunitet rivojlantirib, qarishni sekinlashtiradi. Natijada ayollar erkaklarga nisbatan uzoqroq hayot kechiradilar. 4. Ayollarning hid bilish qobiliyati ham erkaklarnikidan ancha kuchlidir. Ayollarning hid bilish har xil feromonlarni qabul qiladi. Ularning hid bilish qobiliyatiga qoyil qolish kerak. Faqatgina xavf tug'dirishiga olib keluvchi hidlarni emas, erkak hidi feromonlarni ham kuchli sezadi. Ayollarning miyasi erkaklarning hididan uning immunitet holatini aniqlay oladi. Bu jarayon 3 sekund vaqtni o'z ichiga oladi. 5. Ayollarning periferik ko'rish qobiliyati juda yuqori bo'lib, 180 gradus doira atrofidagi bir qancha periferik ko'rishlarni qabul qiladi. Shuning uchun ham boshini burmasdan turib, yon tomondagi insonning holatini va harakatlarini yoki yig'layotgan bolasining holatini ko'rib kuzata oladi. Erkaklarda tunnel ko'rish xususiyatiga ega bo'lib, faqat oldindagina va e'tibor qaratayotgan faktorlarni ko'rish qobiliyatiga ega. Atrofda bo'layotgan hodisalarni kuzatish uchun albatta boshini burishga va alohida e'tiborni shu obyektga qaratishga majbur bo'ladi. 6. Ayollarning rang ajratish qobiliyati erkaklarnikiga qaraganda kuchliroq rivojlangan bo'ladi. Ayollar erkaklarga nisbatan ko'proq ranglarni ajrata oladi. Rang ajratish qobiliyatining kuchli bo'lishiga ham ayollarning tanasidagi 2 X xromosomasi mavjudligi sabab bo'ladi. Rang ajratish qobiliyati ham X xromosomalari bilan uzviy bog'liq bo'lgani uchun
ayollarda ranglarni qabul qilish doirasi ham keng bo'ladi. Shundan kelib chiqqan holda ayollarimizda har xil gullarni yig'ishtirish va ajratib olish qobiliyati kuchliroq. Erkaklarda esa faqat ovchilik qila olish qobiliyati mavjud. Ya'ni erkaklar fiksatsiyadagi kichik detalning siljishlarini tezda farqlay oladi. Bu holat ovchilik qilish uchun ijobiy samara beradi. 7. Ayollarning terisi kichik og'riq retseptorlarini qabul qilishga juda sezgir bo'lib, terisi erkaklarnikiga nisbatan 10 marta sezuvchanligi yuqoridir. Ayollarda ta'm va og'riq sezish retseptorlari kuchli bo'ladi, ammo pastki qismlarda og'riq sezish retseptorlari kuchsizroqdir. Bu og'riq retseptorlarining kuchsiz bo'lishi genetikaga bog'liq bo'lib, bu ayollarda tug'ruq jarayonini oson kechishi uchun moslashganlikdadir. 8. Ayollarning yurak urish faoliyati ancha yaxshi bo'ladi va yurak urishi ham erkaklarnikiga nisbatan yuqori bo'ladi. Lekin nima uchun ayollarning yuragi tezroq urishi nima bilan bog'liq ekanligiga hozircha tibbiyot xodimlari tomonidan aniqlik kiritilmagan. 9. Ayollarning eshitish qobiliyati kuchli bo'lib, erkaklar payqamaydigan tovushlarni ham eshita oladi. Ayollar yuqori chastotali to'lqinlarni qabul qila oladi. Bir qancha mayda tovushlarni eshitganda ham qabul qilingan tovushni miya faoliyatiga yuqori chastotaga aylantirgan holda yetkazib beradi. Shu sababdan ham ko'p hollarda ayollarga eshitirmasdan past ovozda aytmoqchi bo'lgan gaplaringiz natijasi ham ijobiy yakun topmaydi. Bunga misol qilib yana shuni ham ko'rsatish mumkinki, bir haftalik qizaloq chaqaloqlar onasining tovushini boshqalarning tovushidan farqlay oladi va qizaloqni faqat onasining tovushi orqali ovutishingiz mumkin. O'g'il bola chaqaloqlarda esa buning farqi yo'q. 10. Ayollarning nutqi erkaklarning nutqidan ko'ra kuchliroq rivojlangan. Ayollarda nutqning yaxshi rivojlanganligiga sabab ayollarda gapirish qobiliyatini ikkita bosh miya poslog'i markazi ta'minlaydi. Erkaklarda esa gapirish qobiliyatini bitta bosh miya poslog'i markazi ta'minlaydi. Shuning uchun ayollar bir kunda 8000 ta so'zni talaffuz qiladi, 3000 ta tovushdan va 10000 ga qadar noverbal signallardan foydalanadi. Bu ko'rsatkich erkaklarda 2 marotaba pastroq bo'ladi. Bu holatga oddiy hayot misolida olib qaraydigan bo'lsak, ayollar gapirishdan charchamasligi bunga misol bo'la oladi. Videomiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Sizning fikrlaringiz biz uchun muhim ahamiyatga ega ekanligini unutmagan holda o'z fikrlaringizni yoki o'zingiz qiziqtirgan savollaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring. Shu video ostiga 1000 ta like yig'ilishi bilan erkaklarning tanasi va organizmi haqida siz bilmagan 10 ta ma'lumotni aytib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.